Assalomu alaykum o'rtoqlar. Hurmatli Bayol podpischiklari, mana bizda Nove brendidan yangi modellarimiz keldi. Nove N880 degan modeli bu. Yangi model, ko'rib turibsizlar, Nokia 8800 bilan bir xil ishlangan. Mana korobkasi vabshe ideal qilingan. Bu hozir gold rangi, tilla rangi. Mana xosilarga mana shuni ochib ko'rsatamiz. Bismillah. Mana xuddi iPhone dek ochiladi ochilishi mana. Ochilish ikki tomondan xuddi iPhone dek mana. Korobkasi ham chotki qilingan. Ochib oldik. Xo'p. Mana gold rangi, mana ichida batareykasi oddiy Nokia batareyka tushadi, topish juda ham oson. Zaryadni USB kabel, zaryadning galovkasi va mana garantin talon dokumentlari. Ha, mana telefonning o'zi. Rangi ham chotki qilib ishlangan, ideal ko'rib turibsizlar. Mana gold rangi, mana rangi va chotki ishlangan. Mana ochilishi, mana tepaga qarab ochiladi. Shu Nokia bilan Adinkat nomi bir xil ishlangan mana. Mana orqasi. Mana ikkita SIM karta, bitta fleshka o'qiydi. Shu. Chotka qilingan mana. Mana hozir yoqib ko'rsatamiz. Yoqilishi ham tepada mana yoqiladi. Mana Nove. Buni 3 xil rangi bor, gold rangi, qora va silver rangi bor. Qora silver ranglari endi keladi, xudo xolasa, hozir gold rangidan keldi. Xo'p, ingliz tili, o'zbek, rus tili, mana o'zbek tilini tanlaymiz. Mana menyu soatlari ham katta-katta, nomerlari normal, yosh kattalarga ham, podarkiga ham vabshe zo'r telefon. Mana menyusi ham juda ham chiroyli ishlangan. Mana zo'r. Bluetooth bor, internet ham bor ekan. Ob-havoni ko'rib tursa bo'ladi. Endi internetda bunda hech qanaqa Telegramda ishlamaydi. Shunchaki oddiy ishlashi mumkin. Oddiy internet faqat. Xullas, yaxshi telefon. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilsanglar, yetkazib beramiz. Dastavkamiz bor 12 viloyatga bemalol. Bemalol telefon qo'yinglar. Mana agar telefon bo'lganda, telefonni kirishkasini ko'tarsa, mana telefon ko'tariladi, gaplashsa bo'ladi bemalol. Yopsa telefon o'chadi. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilsanglar, yetkazib beramiz. Dastavkamiz bor.